Bugün matematikadan kasr haqida dars o'tdik. Salom, mening ismim Baxtiyor. Baxtiyor? Vau, mana. Faqat hech kimga qo'p. Chunda. Hoy, hoy. Seni hozir zo'r joyga olib ketaman. Ha, Boburjon. Xo'p, nima? Boburni ko'rmadingmi? Bobur, bolalar qalaysizlar? Bugun futbolimiz bor edi-ku. Okay. Let's go. Korkma, bu o'zga sayyoraliklar emas. O'z ko'zing bilan ko'rishni xohlaysan? Ha, albatta. Ana ketdik. La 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 Matematikadan qiynaldim. İstasang kombinatorik uslubini o'rgataman. Nima? Kombinatorik uslubi? Baxtiyor. Baxtiyor. Uyg'on. Nima? Kim u? Qani? Uyquni ham belga tepdinglar. Shunaqa ham ko'p uxlaydimi? Meni professor desanglar ham bo'ladi. Bobo, kitoblardan ehtiyot bo'lib foydalan, o'g'lim. Xo'p bo'ladi, oyijon. Baxtiyor, bizga o'rgat. Xo'sh. Endi bildim, kerak edi. Men keldim. Salom. Yaxshi keldingmi? Darslar qalay bo'ldi? Darslar har doimgidek juda qiziqarli bo'ldi. Uy vazifasini tayyorlab qo'ysang, darslar o'z-o'zidan qiziqarli bo'lib ketaverar ekan. Men senga nima degandim? Ha, sen har doimgidek haqsan. Chunki menda tajriba bor. Ya'ni bu narsalarni akang bilan sinab ko'rganmiz. Yaxshi. Unda yana ham yaxshilab tayyorlanib boraman. Bugun ancha shijoatlisan, tinchlikmi? Ustoz darsda Hunar bo'lsa qo'lingda non topilar yo'lingda dedilar va shu mavzuda gaplashdik. Darsdan so'ng do'stlarimiz bilan hammamiz hunar egallashga kelishib oldik. Nahotki, juda yaxshi ish qilibsizlar. Hunar bor odam kam bo'lmaydi. Xo'sh, sen qanday hunar egallamoqchisan? Hozircha o'ylayapman. Hunarlar ko'p, lekin birortasini tanlay olmayapman. Yordaming kerak. Albatta yordam beraman. Bunday ishlarga yordam bermasak uyat bo'ladi. Dunyoda kasb-hunarlar ko'p. Hayotda har bir kasb-hunarning o'ziga yarasha o'rni, ahamiyati bor. Novvoy xalq dasturxonini to'yimli va halol nonlar bilan ta'minlasa, shifokor bemorlarni davolaydi. Haydovchi odamlarning uzog'ini yaqin qilsa, dehqon el dasturxoniga shirin shakar, qovun, tarvuzlar, don mahsulotlari va sabzavotlar yetkazib beradi. Chevar xushbichim kiyim-kechaklar tikadi, me'mor yurt ko'rkiga ko'rk qo'shuvchi mahobatli binolar quradi. Ota bobolarimiz hunarli unar, hunarli kishi xor bo'lmas. Husniga emas, hunariga boq. Bir yigitga 40 hunar oz degan maqollarni bot-bot takrorlashgan. Boylikni bir soniyada yo'qotish mumkin, lekin bilim va hunarni hech kim tortib ola olmaydi. Inson eng qiyin vaziyatlarda ham o'z hunarini ishga solib, qiyinchiliklarni yengishi mumkin. Shunaqa hunar haqida yana ko'p gaplarni aytsam bo'ladi-ku, lekin seni qiynamoqchi emasman. Seni sabring chidamaydi. Fikr xayoling tezda o'zingga ma'qul hunarni tanlash. Ha, shunday. Tezroq tanlasang yo tezroq shu hunarni o'rganishga kirishsam deyman. Unday bo'lsa kel. Birgalikda o'zbek milliy hunarmandchilik turlarini ko'rib chiqamiz. Mayli. Birinchisi duradgorlik, ya'ni yog'och sozlik hunari. Ish jarayoni yog'och qirqish, tilish, randalash va hokazo. Duradgorlik, uy sozlik, asbob sozlik, arava sozlik, qayiq sozlik, javon sozlik. Eshik sozlik, beshik sozlik, egar sozlik, elak sozlik, sandiq sozlik, panjara sozlik. Bo'ldi, bo'ldi, rahmat, tushunarli. Singari juda ko'p tarmoqlardan iborat. Demak, duradgorlik sen uchun emas. Mayli. Keyingisi kulolchilik. Hunarmandchilikning loydan turli buyumlar, terrak ota, sopol idish, qurilish materiallari va boshqa buyumlar tayyorlaydigan turi. Kulolchilikda asosiy xomashyo tuproq. Ha, juda nozik ish. Televizorda ko'rgandim. Loyni sal qattiqroq ezib yuborsang, hammasini qaytadan boshlash kerak bo'ladi. To'g'ri. Unda keyingisi. Zargarlik. Badiiy hunarmandlik sohasi. Oltin,
kumush, mis, qalay kabi rangli metallardan zeb-ziynat buyumlari, taqinchoqlar, bezak buyumlari yasash kasbi. Havas qilsa bo'ladigan kasb egalar. Lekin, bilasanmi? Ha, tushunarli. Bunisi ham to'g'ri kelmadi. Keyingisi. Tikuvchilik, kiyim-kechak, ko'rpa-to'shak va boshqa buyumlar tikish kasbi. Ya? Tikuvchilik deysanmi? Axir bu qizlarning kasbi-ku? Bu nima deganing? Erkaklar ham tikuvchilik bilan shug'ullanadi. Qadim tarixda tikuvchilik bilan asosan erkaklar shug'ullangan. Yo'q, baribir bo'lmaydi. Ha, mayli. Unaqada keyingisi. Beshikchilik. Beshikchilik san'ati deganda biz beshik yasash kasbini tushunamiz. Beshikchilik qadimdan buyon qo'llanilayotgan bo'lib, u chaqaloqni belab va tebratib uxlatish uchun mo'ljallangan yo'rg'a oyoqli maxsus moslama. Bo'lmaydi. Axir kichkina chaqaloqlar uchun bejirim beshiklar yasasang, buning nimasi yomon? Keyingisi. Ha, men endi tushundim. Demak, senga yog'och bilan bog'liq hunarlar unchalik ham xush kelmaydi. Lekin keyingisi aniq yoqadi. O'ymakorlik. O'ymakorlik badiiy hunarmandchilikning qadimiy va keng tarqalgan sohasi. Keyingisi. Shoshma, oxirgacha tushuntiray axir. O'ymakorlikka sen tapchanlar, binolarga ustunlar yasashing mumkin. Bo'lmaydi. Daromadi ham yaxshi, chunki mehnati og'irda. O'ylab ko'ramiz. Keyingisini ko'raylikchi. Xo'sh, to'quvchilik bo'lmaydi. Kashtachilik ham senga to'g'ri kelmaydi. Bular ayollarning hunarlari. Ha, gilamdozlik. Gilam to'qish kasbi. Badiiy hunarmandlik sohasi. Bu ham ayollarning kasbi-ku. Kim aytdi senga? Gilamdozlik bilan erkaklar ham, ayollar ham shug'ullanadi. Juda zo'r kasb. Lekin sabrli bo'lishing kerak. Bitta gilam to'qish uchun bir necha oylar ketishi mumkin. Balki yil ketar. Kim biladi deysan? Yo'q, bu senga to'g'ri kelmas ekan. Sabring yetmaydi deyman-da. Unda keyingisi. Keyingisi. Ro'yxatimda faqat shular edi. Unday bo'lsa, zamonaviy hunarlardan tanlaymiz. Xo'sh. Rassom, shifokor. Yo'q, shifokorlikka yoshlik qilasan. Dasturchi. Dasturchi? Ha, kompyuterda har xil dasturlarni yaratasan. Shoshmachi? Men televizorda yosh bolalarni robot yasash bo'yicha musobaqa qilishayotganini ko'rgandim. Ha, topdim. Men ham robot yasashni xohlayman. Bu juda qiziq. To'g'ri aytasan. Bu juda qiziqarli va kelajagi bor hunarlardan. Hozir hamma joylar sekin-astalik bilan robotlashtirilayapti. Hattoki ba'zi davlatlarda ofitsiant robotlar bor ekan. Yo'g'e? Zo'rku. Men ham kelajakda yurtimizga, insonlarga foydasi tegadigan robotlar yasashni xohlayman. Har bir hunar o'rganuvchi o'rganmoqchi bo'lgan hunarini yaxshi niyat bilan boshlasa, albatta insonlarga manfaatli bo'ladi. Odam qiziqqan hunarini qilgan yaxshi. Sen tanlagan hunarni mehnati ko'p. Yaxshilab astoydil harakat qilsang, albatta bu kasbni egallaysan va zo'r va zo'r robot yasaydigan mutaxassis bo'lasan. Baxtli ham bo'lasan. Mehnat baxt kaliti deganlar Alisher Navoiy hazratlari. Unaqada men ketdim. Qayerga? Dadamlarga aytay, meni robot yasashni o'rgatadigan to'garaklarga a'zo qilsinlar. Yashshavor. Vaqtni o'tkazmasdan hozirdan kirishganing maqtovga sazovor. Rahmat. Men ketdim, yaxshi qol. Senga rahmat, hunar o'rganishga bo'lgan qiziqishing uchun.